Zakot shu bilan bir qatorda insonni xasislik va baxillik sifatidan uzoqlashtiradi. Endi bir masalani aytib ketishimiz kerak. Zakot albatta bu Alloh taolo farz qilgan amalni qilish bilan bir qatorda Alloh taolo asrashlikni ham va'da qilgan. Zakotni berganimizdan keyin Alloh taolo bizni dunyomizni asraydi, lekini bor. Mana shu joyda ba'zilar noto'g'ri tushunadi yoki to'liq tushunmasdan aytadiki, men zakotimni bersam ham ishim o'xshamayapti deydi. Yoki zakotimni bersam ham deydi, o'g'ri tushibdi deydi, yo yonib ketdi deydi va hokazo deydi. Go'yoki zakotimni berdimmi, endi Xudo javob bersin degandek qo'pol ma'noda tushunib qoladi. Yo, to'xtang birodar. Hayotiy bir misol. Inson shamollamaslik uchun sababiyat qiladi. Mana hozir salqin, qalinroq kiyinamiz. Och qoringa muzli suv ichmaymiz. Nimaga shamollaymiz deymiz. O'zimizni asraymiz, avaylaymiz. Xo'p, sovuq bo'lganda qalin kiyindik. Sovuq suv ichmadik, shamollab qolsak nima bo'ladi endi? Sababiyatini qildik-ku. Hammamiz uydan chiqmadik, issiqqina uyda o'tiribmiz. Issiq ovqat yeyib, shunda ham shamollab qolish mumkinmi? Mumkin. Ana bu endi o'zingizni ehtiyot qilsangiz ham kasal bo'lishingiz bu qadar bu. Alloh taolo bu kasallikni berdimi, siz gunohingizni kechirish uchun bergan bo'ladi. Xuddi shundoq, zakotni berdingiz Allohning yo'lida. Saqlasa va'daga muvofiq, lekin zakot berganingizdan keyin ham bir musibat kelsa, siz aytmang unday deb, balki Alloh taolaning qadari bo'ladi bu. O'sha sizdan chiqib ketish kerakligi bo'ladi yoki zakotingizda nuqson bo'lgan bo'ladi. Shuning uchun biz aytamiz, masala aytganimizda. Misol uchun 1 million so'm zakot chiqazish kerak bir inson deylik. Shuni 990 ming qilib 10 ming chiqazmasin, 10 mingi chiqib ketadi. Shuning uchun biz aytamiz, rosa to'g'rilamang, ozgina qo'shib yuboring, o'tib ketganingiz yoni yo'q. Wa man tatawwa fa huwa khayrul lakum. Kimda kim ziyoda qilsa o'zi uchun yaxshi. Shuning uchun 1 million tasavvur qiling, zakot chiqarishingiz kerak, 1 million 100 ming berib yuboring. Gunoh qilgan bo'lmaysiz. Lekin 1 million bo'lsa yo 999 ming bir 1000 so'm qolib ketadigan bo'lsa ham, u zakotning o'rniga o'tmay qoladi. Ana shunda ba'zida insonlar zakot bersa ham talofat yetishining hikmati yo qadari ilohiy bilan bo'ladi, yoki bo'lmasa zakotida nuqson bo'ladi. Shunga bir e'tibor berib qo'yish kerak bo'ladi. Zakot bandani Alloh taologa yaqinlashtiradi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam as-saxiyyu qoribun min Allohi va minan nasi qoribun min al-jannati va ba'idun min an-nar. Saxiy kishi, saxovatli inson Allohning farz qilgan, muboh qilgan, mustahab qilgan, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tavsiya qilgan ihson, infoqlarni, zakotni bergan inson Allohga, bandasiga yaqin va jannatga kiradigan inson sifatlanadi va do'zoxdan uzoq bo'ladi deganlar. Xalqimizda bir gap bor. Bersang Xudoga yoqasan deydi. Ya'ni Xudo rozi bo'ladi sendan, berganini berganing uchun bersang Alloh xursand bo'ladi degani. Nafaqat Alloh taolo bizdan rozi bo'ladi, inson ham xursand bo'ladi. A bersangiz yoqasiz. Va mana shu berishingiz sizni jannatga yaqinlashtiradi va do'zoxdan uzoqlashtiradi. Endi bu hadisni davomida wal bakhilu ba'idun min Allohi va minan nasi qoribun minan nari ba'idun minal janna. Baxil inson, xasis inson, men o'zim topib qo'yganman-ku peshona terim bilan, nima uchun berishim kerak deydigan insonlar esa Allohdan, bandasidan uzoq bo'ladi. Alloh taoloning ham g'azabi keladi. Bermasangiz banda ham xafa bo'ladi, ya'ni o'z o'rnida bo'lib turib va jannatdan uzoq bo'lib do'zoxga yaqin bo'ladi deb payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ogohlantirdilar. Va hadisning oxirida aytadilarki, "Wala jahilun saxiyun ahabbu ilallohi min alimin abidin bakhilin." Jahil bo'lsa ham, nodon bo'lsa ham, saxiy bo'lsa Alloh taologa yaqin, garchandiki u olim u obid bo'lib baxil bo'lgandan ko'ra debdilar. Olimdir, obiddir, lekin saxiy bo'lmasa, baxil bo'lsa, u Alloh taolodan uzoq deb payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam marhamat qilganlar.